Bugun yurtimizda har bir fuqaro yaratilgan so'z erkinligidan foydalanib, o'z fikrini omma oldida emin-erkin ifoda etish huquqiga ega. Ammo so'z erkinligi boshqa shaxslarni haqorat qilish, hokimiyat vakilini obro'sizlantirish, noxolis axborot tarqatish mumkin degani emas. Ba'zi fuqarolar blogerlik faoliyati bilan shug'ullanish vajohatida obunachilari va ko'rish hajmini ko'paytirish maqsadida oddiy holatda ham montaj yordamida shov-shuvli videoga aylantirmoqda. Oyling dollarda berayotdim deyman. Qiziqmi? Shaxsiy pulim bo'lsa shuni aytgan bo'ldi. Nima qilasan gap ko'paytir. Katta serjant o'zi ishlaydimi? Sanda uncha-muncha narsa. O'zingizni hurmat qiling oldin. Aqlli ekansan-ku. Ichki ishlar organlari faoliyati ochiq, lekin oshkoralikni ham qonunda belgilangan chegarasi mavjud. Blogerlik qonunda ustunlik bermaydi. Qonun oldida barcha barobar. Javobgarlikdan qochib qutulish maqsadida provokatsion video olish va ijtimoiy tarmoqlarda tarqatish bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi. Xizmat guvohnomangiz ko'rsatasizmi? Sizni ham xizmat guvohnomangizni ko'raylik. Bu videolardan ko'rinib turibdiki, ayrim blogerlar ijtimoiy tarmoqlarda o'z auditoriyasini yaratish, ular sonini oshirish va bu orqali moliyaviy manfaatdor bo'lishni ko'zlaganlar. Oyiga 250 atrof uchardi. Hozir kreditda bir 500 bo'ldi. 100 mingtadan keyin ko'payib ketdi. Prosmotrlar ham ko'payib ketdi, anaqada ham 500 dan oshib ko'rsatdi. Oyiga 500 dollar. Agar bu turdagi blogerlarning maqsadi ayrim xodimlarni tartibga chaqirish bo'lganida edi. Olingan videolarni internet orqali tarqatmasdan yuqori turuvchi tashkilotlarga topshirgan bo'lardi. Men ma'naviyatsizman, lekin savodsiz emasman. Mana bu videoda blogerning oddiy fuqaroga qilayotgan muomalasiga e'tibor bering. Kattami, kichikmi, yuzingda ko'zing bormi demay, to'ralarcha o'zini tutmoqda. Bunday tarbiya madaniyati nahotki xalqimizga xos bo'lsa, bu videoni ko'rayotgan kuzatuvchilar aslida nimani o'rganishmoqda? Sallardagi haydovchilarning orqasida. San demay, sandan katta durman, ichinchi. Yo'q, bizada shunaqa gapiriladi-da. Bizada demagan, bizada bo'lsa sizlarda qilasa o'qiligini. Joriy yilning 30-sentyabr kuni taxmin soat 23:30'larda Uchtepa tumani Farhod bozori ro'parasida o'tkazilayotgan xavfsiz poytaxt maxsus profilaktik tadbiri davomida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan Epica rusumli avtomashina to'xtatilib, haydovchining hujjatlari tekshiriladi. Shu paytda Epica rusumli avtomashinada yo'lovchi sifatida o'tirgan fuqaro Bobur G'aniyev, Abrorbek Ko'zibayev va Obid Salimovlar yo'l patrul xizmati inspektorlarini haqorat qilib, janjal ko'taradi. Ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan jamoat tartibini buzadi. Balki to'y ham qilib berarmiz. Nima qilib berasizlar? To'y ham qilib berarmiz. Hurmatli fuqaro, to'g'ri muomala qilishni o'rganyapti. Moshinani tushib olasiz. Muomalangizni to'g'ri qiling, moshinani tushib. Nima asosda moshinani? Nima asosda? Maxsus reyd bo'yapti. Maxsus reydda tushasiz-da, qonuniy talabiga bo'ysin, ichki ishlar xodimi. Qonuniy bu talab. Polis tozami? Tekkanmiz narsa? Hozir masalani olib yozdim chekib. Masalani olib. Masalani Tekkanman mi? Ham. Nima ham? Qachon? Nima ham? Qachon tepdik? Nimani qachon tepdik? Qo'limni tepdim. Mana bunday muomalaga nima deysiz? Tirnoq ostidan kir qidirish emasmi? Qonunlikni talab qilayotgan odamning madaniyatini qarang. Bu fuqaro davlat hokimiyati vakili ustidan ochiqdan-ochiq kulish orqali nimaga erishmoqchi? Axir boshiga kulfat tushib, yordam so'rab murojaat qilganda birinchi bo'lib aynan shu xodimlar yetib kelishmaydimi? Ya nima qiling? Polkaga o'ynab bering men. Qo'pol gapiryapsiz. Nima qanaqa gapiryapsiz? Tushundingizmi? To'g'ri muomala bo'ldi. Tekshiring, leytenant. Hurmatli fuqaro, muomalangizni to'g'rilab gapiring. Leytenant, tekshiring bo'ldi. Muomalangizni to'g'rilab gapiring. Leytenant, tekshiring bo'ldi. Mana o'ka, men sizdan gaplashmayman. Mana. Kichkincha xodimlar sizlar bilan chiroyli gaplashyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Uni xalq baho beradi-da, chiroylimi, qunumi. Yuz bergan voqeadan bir necha vaqt avval esa ushbu fuqaroning ijtimoiy tarmoqlarda mana bu videosi ham tarqalgan edi. Unda ichki ishlar organlari xodimlarini mensimay, hurmatsizlik ohangida yo'l patrul xizmati xodimlarini izlaganini qanday baholash mumkin? Reydlar o'tkazilayotgan bo'lsa, shu kabi fuqarolar uchun emasmi? Gayla qatta bor ekan, gayla. Reyd qatta bo'yapti. Iltimos, shani e'tiboringlar, iloji bo'lsa reyd qatta bo'yapti, o'sha reyd joydan aylanib o'tardi-da. Bunda xolis bo'lishi majbur emas. Majburiyat ekilmaydi. Ota shuni ham hisobga olmang. Buni tushuntirish bermang. Men o'zim fikrimni bildiraman. Vazifangizni bajaring. Men o'zim fikrimni bildiraman. Siz haydovchilik vazifangizni bajaring. Qo'lingizga betat kelyapmi? Betat kelyapti. Ha. Yo'q. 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 Yo'q.
Bo'lgan bo'lsa mashinaga o'tiringlar, hurmatli fuqarolar sizga o'tiringlar. Bo'lgan bo'lsa ham sizlardan so'rayapmiz, bo'llaringmi deb. Mas sizga aytamanmi, bizning tadbirimiz tugatdi. Zal xizmat qiling, normal. Farzandlaringizdan xuddi shu vatanda yashaydi, esingizdan chiqarmang. Mas yerdan mag'azinlar qurib, vatandan chiqarib. Men bunu istar O'tiring, hurmatli fuqaro, o'tiring. Marhamat. Shunday holat, o'tirib olinglar. Shundan so'ng qoidabuzarlar Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga olib borilgan. Lekin ayrim ijtimoiy tarmoq faollari Bobur G'aniyevga nisbatan kuch ishlatilganligini, ahvoli yomon ekanligini aytib, yolg'on ma'lumot tarqatmoqda. Aslida voqealar rivoji qanday davom etganligini uning o'zidan eshitamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, charchamadinglarmi, tinchmisizlar? Sizlar yana men Bobur G'aniyev. Bugun emas, kecha 30-sentabr kuni, kecha soat taxminan 11:00 men yo'lovchi sifatida kelyotgandim, Epica'da, shofir Abroriyda shogirdim. Kelyotgan paytimizda Chilonzor tarafida yo'l patrul xizmati xodimlari bizni to'xtatishdi. To'xtatganlaridan keyin haydovchi bilan gaplashayotgan paytda xodim meni chaqirganlar uchun tushundim i ozgicha jahlim chiqib turganligini bilmayman, men shundan rosa pushaymonman. Yo'l patrul xizmati xodimini va ichki ishlar organi xodimini, PPS deymizni, haqorat qilib qo'ydim. Haqorat qildim va qonuniy talablarini bajarmadim. O'shaning uchun hammaga iltimos qilamiz, bu narsani men qilishim kerak edi, qonuniy talablarni bajarishim kerak edi va haqorat qilmasligim kerak edi. Pushaymonligimni aytib o'tmoqchi edim va ayrim hamkasblarimga ham murojaat qilmoqchi edim, tasdiqlanmagan narsalarni tarqatmasliklarini. Hammaga omad, mana o'tiribmiz, hammasi yaxshi, hammasi shunday, hamma qilgan qoida buzarligiga javob berishsa, mana biz ham javob beramiz, xudo xolasi. Yuz bergan voqea yuzasidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilib, to'plangan hujjatlar natijasi bo'yicha qonuniy qaror qabul qilish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudiga taqdim etildi. Unga ko'ra, Abrorbek Ko'zibayev, Bobur G'aniyev hamda Obid Salimovga nisbatan sud qarori o'qib eshitildi. Shunda xulosa keladiki, biz 41-modda haboratlash ko'rib chiqdim, mana qanday ko'rib chiqdim men nima degan so'zini. Haqoratli so'z to'xtim, 20 barobar miqdorda jarima qildim, 194 bo'yicha 1 barobar miqdorda jarima qildim, 195 bo'yicha ham. Shularni xulosaga keldimki, haqiqatdan ham o'sha yerda odam to'planib ketgan, ommani o'ziga qaratgan sizlar 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi belgilandi sizga. Abrorbek, evet. 183 bilan 183 modda sizni buzarlik sodir etmagan topdik. Rahmat. 94-chi modda 1-chi qismi bilan 1 barobar miqdorda jarima. 95-chi moddasini ommani o'ziga qaratganingiz uchun 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi. Obid Solimov. Amin. 183-chi moddasi hamda 194-chi moddasida uzali sodir etmaganingiz uchun chiqarib tashladik. 195-chi modda telefonga olgandingiz, ommani o'zingizga qaratganingiz uchun 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Endi sud qaroridan norozi bo'lgan taqdirlarda Toshkent shahar sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat keltirish huquqiga egasiz. Tushunarlimi hammaga? Rahmat, salom. Shuningdek, Bobur G'aniyevning telefonida aniqlangan pornografik ma'lumotlar tarqatilganligi yoki tarqatilmaganligini tekshirish maqsadida ekspertiza tayinlangan. Uning xulosasi bo'yicha bu holatga ham qonuniy baho beriladi. Ichki ishlar bosh boshqarmasi YouTube kanali, rasmiy YouTube kanalida chiqqan, mana sizlarga qo'yib berdim. Endi tushunarsiz holat, bu yerda body kamera tasvirlarini kesilgan holatda ko'rsatdi. Men ment degan so'zni deyarli men eshitmadim. Endi aynan o'sha video kamerasi bo'lib turib, boshqa kameraga ham olingan o'sha yerda GAI xodimlari tomonidan. O'shani ko'rsatish kerak edi. Hozir bu yerda montaj bo'lgan, bu yerda ancha-muncha montaj bo'lgan. Bobur aynan ment degan joyini, aynan haqorat qilgan joyini yavni qilib bu yerga ko'rsatilmagan. Men ko'rmadim shaxsan.
Mana o'zimni shaxsiy fikrim, videoda o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Mana Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'q rasmiy YouTube kanalini opisaniyada qoldirib qo'yaman. O'sha yerga kirib ko'rishlaringiz mumkin. Nima ham deyman, Bobur Ganiyevda bu yerda haqiqatan mana ko'rib o'tdik. O'zlaringiz baho berasizlar. Nima bo'lgan taqdirda ham baribir Bobur Ganiyevni qilgan yaxshi ishlari juda ham ko'p. Bitta endi yomon ishi deb hamma yomon ishlarini shu bitta gapirib qo'ygan joylarini terib, xatosiz odam bormi bu dunyoda? Kim xato qilmagan? Hamma ham xato, hamma ham ashibga qiladi, hamma ham bitta gapni salgina bo'lsa bitta harfda xato ketadi. Men ham xato qilaman masalan. Menda ham xato yo'q, menda ham xato ko'p masalan. Xatosiz odam yo'q, o'sha xatolar bizni tarbiyalaydi. Endi bu narsaga nisbatan mana Bobur Ganiyev undan oldin aytgan ekan, qayerda gaylar bor, qayerda gaylar bor degan ekan, aynan o'sha holatda aytganmi, boshqa kuni aytganmi, bu haqda ham noma'lum. Endi aynan shu deb chiqaryapti. Gaylar bor, qayerda izlab yuribmiz degan gaplari aynan o'sha voqeaga tegishlimi yo boshqa voqeaga tegishlimi yo hazil qilib aytilganmi u yerda. Endi bu narsani ham chiqarish kerak emas edi. Men o'zimni shaxsiy fikrim va bu yerda Boburni polni hamma negativ gaplari terib o'sha daji Oybek Rayenberdiyev uyga kelib xonadonga tashrif loyihasidagi gapirgan pul topayotgan degan gaplarigacha hattoki qo'yib kesib qo'yib ko'rsatilyapti. Endi bu narsa noto'g'ri deb hisoblayman. Endi baribir ham sudni qarorini biz muhokama qilmoqchi emasmiz. Sudyani chiqargan qarori bu qarorligicha qoladi do'stlar. Hech qanaqa biz noto'g'ri chiqargan deb yoki ularga nisbatan qarshi gapirib yoki muhokama qilish niyatimiz yo'q. Biz qarshi emasmiz hech qanaqangi bir yomon boshqa qilib hech qanaqa u tomondan biz niyatimiz yo'q hech qanaqa. Chiqarilgan qaror bu haqiqatan ham chiqarilgan qaror. Sudning o'zini qarori. Biz muhokama qilmaymiz bu narsani. Shuning uchun aziz do'stlar bu baribir bizaga ham qaysidir ma'noda dars bo'ldi. Bu narsa endi barcha blogerlarga signal bo'ldi desak ham bo'ladi. Endi ma'lumotlarni tekshirib, ko'rib, aniq qilib albatta chiqarish kerak bu narsani. Barchaga rahmat. Boburga esa 15 sutka o'tadi, ketadi ukajon. Chiqqaningdan keyin bu videolarni ko'rasan o'zing. Mana bizning kanalimizda ham qancha videolar chiqdi. Iloji boricha qo'llab-quvvatlashga harakat qildik sani ukajon. Baribir nima bo'lgan taqdirda ham shogirdimsan. Buni men baralla gapiraman. Va chiqqaningdan keyin hech narsa ko'rmaganday har doimgidek ijodingni davom ettirib, o'zingni senga dars bo'ldi bu narsa, o'zingni yo'nalishingda yana dalshi blogerligingni davom ettirasan degan umiddaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringizlar. Salomat bo'linglar.